Hatto ichkariga kirdi. Yo'q, Kirdi. Hasanov, Darvozabon. gol, Gol! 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 Hasanov! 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 Mana Hasanov, bizda Mana Hasanov qanday ham bor. o'ynash kerak futbolni. Ha, do'stlar. 10 kishi, 9 kishi farqi yo'q, hujumga boramiz. Gol uramiz. Yotmaymiz. Ey, do'stlar, bu Hasanov, Husanovni butun dunyo ko'ryapti, mana Hasanov. Hamma his etyapti. Butun O'zbekiston his etyapti buni. O'zbekcha futbol. Chempionatdagi eng super gol shu bo'ladi. Bosib o'tdi, o'ziga ishondi. Darvozabon bilan yakkama-yakka chiqdi va oyoqlari orasidan kirgizib yuboryapti. Hasanov. Mana ko'ram, darvozabonimizni darhol boshlaganiga respekt. Bu assist, do'stlar, bu Edersoncha assist bo'ldi bu. Qarang, qanday o'tib ketdi Sadriddin. Hop, Voy, oyoqlar orasidan Go'zal, va yana go'zal. bitta, yana oyoqlar orasidan. Bu kolxoz uchun, bu rais uchun deydi. Shunday. Mashhur filmda. Takroriy lavhani qachon bunday sharhlaganmiz bilmayman, lekin yana bitta. Yana bittasi, mana, marhamat. Ha, do'stlar. Hozir aytib turgandek, buni.